Assalomu alaykum, qadrli YouTube tomoshabinlari. Farg'ona shahridagi avval qishlog'i Agroservis do'konimizga yangi turdagi traktorlarimiz kirib keldi. Xo'p, shuni munosabat bilan bir qator sizlarga narx-navolarni aytib o'tib ketmoqchiman. Birinchi bo'lib akala, har doimda bittadan like, bittadan podpiskani bosib qo'ysalar, xudo xolasa shunaqa foydali videolarni xo'p ko'proq chiqarishga harakat qilamiz. Hozirgi yangi kelgan metabologimiz original metabolog. Original deyotganim sababi har doim aytiladi, original metabologlar yo'kida korobkasiga yoki bagiga o'yib yozilgan bo'ladi. Mana korobkalarni ko'rishingiz mumkin, katta harflarda o'yib yozilgan akalar, ko'rishingiz mumkin. Asl firmaniki akalar. Ko'ringlar, mana birkalari, pechatlari, hamma yo'qlari juda ham zo'r, sifatlariga gap bo'lishi mumkin emas akalar. Keyin ko'pchiliklarning so'ragandek, ukam shu oldida farasi bo'lsa juda ham zo'r bo'lardi deganlar uchun akalar oldiga hamda tevaga ham akalar. Tevasida ham va oldida ham faraz bo'l, undan ham tashqari qulayligi akalar, oldida ham dopalnitelni g'ildiragi bor akalar. G'ildiragini ham hozir sizlarga oxirida mana mana shu qizilini ichiga yoqib olgan qo'y tayyor qilib qo'ydim. Bir qator ishlatib yurg'izman, ko'rsataman. Keyin oldida dopalnitelni g'ildiragi nima vazifani bajarayotganini bitta ko'rasizlar akalar. Xo'p, endi to'liqroq ma'lumotini o'tadigan bo'lsak, xo'p, aytib o'tganimda bu metabologimiz 170 motorlik 7 ot kuchli bo'ladi akalar. Ranglari ko'k, qizil, sariq ranglari bor. Xohlaganingizdan tanlab olishingiz mumkin. Oldi tomonidagi faralari ham juda ham chiroyli LED faralarini ham qo'yib ishlangan. Xo'p, undan tashqari yoqilg'i turi benzin akalar, soatiga yarim litr 400-500 gramdan benzin rasxod qilib beradi. Baklari 3 litrlik bo'ladi. Xo'p, yurishlari zavodnoy orqali oldi tomonda yarimta zavodnoy tortsalarning metabologimiz o't oladi. Xo'p, skorslariga o'tadigan bo'lsak, oldiga ikkita skorslari, orqaga bitta zatli xotlarigacha bo'ladi. Mana skors tevada akalar, displeyni bosib turib, skors ko'rib bemalol haydab ketishingiz mumkin. Orqa ko'rish uchun displeyni bosib, buni bosadigan bo'lsalaring, orqaga metabologimiz harakatlanadi. Xo'p, balonlari 408 balonlarda, tormozlari ham juda ham zo'r va sifatli qilib ishlangan. Qalinligini qaranglar, sifatlari gap bo'lishi mumkin emas. Balonlari razmerga o'zgaradi, torayib kengayadigan balonlardan qo'yilgan. Xo'p, bundan tashqari korobkalari ham katta, yaxshi sifatli korobkalardan qo'yilgan. Qishloq xo'jaliklari ham juda ham zo'r qilib ishlangan. Qishloq xo'jaliklariga suv nasos archar kichkina rotor apparatlarini bemalol qo'yib bosadigan joyi hamda bu metabologimizga prseplarimiz ham bor, bemalol prseplarni ham xarid qilib ishlatishingiz mumkin. Xo'p, ukam endi narxiga o'tgan deganlar uchun akalar narxlari 4300 ming so'mdan kami bor, kelishtirib beramiz, bemalol kelib xarid qilishingiz mumkin. Manzil Farg'ona shahar avval qishlog'i Agroservis do'koni. Hozir bitta yurishini ham ko'rasiz endi, qaranglar akalar. Zavod bo'lishi juda ham bo'lsa, mana tovdagi, tevadagi knopkalari bor. Noga qo'yiladi. Xo'p, aytib o'tganimiz zavodnoy, mana. Ko'rdilaring? Yurishi, mana ishlab turishi, motor ovozlari ham juda ham tiniq akalar. Juda ham zo'r qilib ishlangan. Xo'p, faralarni ham bitta o'qing deganlar uchun farasi bu yerdan yonadi, tevadagi farasi bu yerdan yonadi akalar. Ko'rdilar, faralari nima deyapti akalar? Margatlar ham qutishaveradi. Sifatlariga gap bo'lishi mumkin emas. Keyin akalar video qiziq bo'layotgan bo'lsa bittadan like bosib, kommentga kirib, ukam texa metabologi bilan solishtirgin desalaring, hozir yarim soat 20 minutga qolmasdan o'zimizni eng brend, eng sifatli texa metabologimiz bilan bir qator, xo'p, ikkalasi ham aravani ulab turib, ikkalasini qarama-qarshiga tortirib, bir qator akalar sifatini ko'ramiz. Nima deysizlar akalar, qaysi biri yutarkin? Texa yutadimi yokida asl metabologimiz yutadimi akalar? Buni ham bir qator sizlarga ko'rsatib, obzorini qilib beraman. Ko'pchilik qiziqadigan narsa akalar. Xo'p, bundan tashqari boshqa turdagi hamma metabologlardan bizni do'konimizda topishingiz mumkin. Xo'p, oldidagi dopalnitelni g'ildiragini, xo'p, ishlashini bitta ko'rdilar, mana yetalab ketish uchun, birinchisi yetalab ketish uchun itarib olib ketaverasiz, hech qanaqa pastga bos, tevaga bos degan narsa kerak emas. Keyin displeyni bosaman, skorostga birga uramanda sekingina qo'yib olsam, metabologimiz qaranglar akalar, o'zi ketadi, o'zi bemalol harakatlanaveradi. Yo'q, qo'tqizamiz, yana birinchi skors ko'ramiz. Birinchi skorsda gazni qo'yib yuborib, xo'p, ketishini ko'ringlar akalar, nima deyapti? Sifatlariga gap bo'lishi mumkin emas. Yetalab yurishida juda ham qulay qilib ishlangan, orqa ko'rishlari ham juda ham zo'r, yetalab yurish uchun juda ham qulay. Xo'p, keyin yana bitta buni zo'r tarafi bor. Skorska tomas somasdan turib, metabologimizga uylaringni manzilda tushuntirib qo'ysalaring, uyga borsalaring akalar, o'zi uyga ham boraveradi.
Albatta bu hazır kesilene şu otta şu matta bu şu akşam matta bu evlamızı işlerde tekrar durguza sıfatları gibi bol çünkü biz garantilerini hem bir bir ilan servis hizmetlerini hem kabiremiz. Akıla aitkenim de bittadan like basa bittadan part diskene basa paske comment yakarak ülkem teyhe matta bu logi bile sinagin. Hani koru ile içi kaysa biri baku attıkin 7-6 kili teyhe mi 7-6 kili asıl matta bu logi olup olamakin digenler için comment ya tıp tıp kiri ozağımız akıla tuhaf olası 15-20 minut içinde video çıkardı gelin. Şimdi taşkarı boşta ayı tutkendi. Bizi tutkendi. Kimdekin boşta tutduğu matabolu haritini olsaydı. Boşta tutduğu hemen matabolu ölerini top şeyleri mümkün. Kegin hop kola salayın şurada yığılgen kolda. Hop kola salayın. Hop yaşı kolda top şeyleri mümkün. Kimgen ne işte gereği olsa kıberamız. Ben o karıyla gelin. Kimgen ne işte gereği olsa yaşı kola dediğim bu. Hop ki koyulgen hop içkariye gire diyorum bu. İçkari de üstte gelenimiz bunlar da silahki ilgilenici. Yani yaşı içinde olup burada yığışlar oldu. Birçoğumuz çok hemen onu tek yorgalı yığıp koyardı. Olasın yaşı kolları ile olasın en karabcı kolları ile beyim olası ile mümkün. Manzilde ayıp oldum. Farkı ona şakar avval kışlı o agroseriz dükkan. Ette bu olayın üstüne hemen canlayın sağ olasın.